Yurtimizda ming yillik qadriyatlar, anana va urf-odatlar avloddan avlodga o'tib, yanada qadr topmoqda. Zero millatni millat sifatida shakllanishda milliy qadriyatlarning o'rni nihoyatda muhimdir. 2010-2020 yillarda nomoddiy madaniy meros obyektlarini muhofaza qilish, asrash, targ'ib qilish va ulardan foydalanish davlat dasturida belgilangan vazifalarni bajarish maqsadida hozirgi kunda bir qator amaliy ishlar qilinmoqda. Nomoddiy madaniy merosning ijro san'ati yo'nalishi, qadimiy milliy raqslar, xalq o'yinlari, lapardlar, aychuvlar, shuningdek jamiyatning urf-odatlari, marosimlari, bayramlari yo'nalishlari bo'yicha ham bir qator dasturlar hozirlanib, namoyish etilmoqda. Yaqinda Xivaning Uchon qalasidagi tosh hovli saroyida kelin uzatish marosimi teatrlashtirilgan folklor etnografik kompozitsiya namoyish etildi. Unda nomoddiy madaniy meros sifatida tan olingan ming yillik qadriyatlarimiz, yor-yor qo'shiqlari, aychuv va o'landlar nafaqat eldoshlarimizda, balki xorijlik sayyohlarda ham katta taassurot qoldirdi. Pizni enesi canım kuzum.